Maysara ismining ma'nosi. Ushbu Maysara ismi asosan qiz bolalarga qo'yiladi va bu ism arabcha bo'lib, quyidagi ma'nolarga ega: osonlik, yengillik, farovonlik, qulaylik, ishi yurishadigan, omadli, qiyinchiliklardan xoli, yengil hayot. Ism arab tilida yusr, osonlik, yengillik, farovonlik ma'nolari bilan bog'liq. Maysara mazmunan hayoti farovon va ishlari oson kechadigan qiz degan chiroyli tilakni anglatadi.